Uz kanali. Oyatbek Uz kanali sizlarga bugun modlarimni tanishtirib o'taman. Mana shu zonadagi. Birinchi mod. Telefon modi. Telefon. Bu telefon sizlarga har xil funksiyalarni beradi. Masalan, mana. Mana bu disk, bu ishlamaydi. Mana bu ertalab va kechqurun. Voy bilen. Mana yomg'ir, chaqmoq shunaqalar. Mana bu funksiyalar. Endi yana bitta mod. U mod P'ga ketadi, pul. Money. Money modi, pul. Mana mana bu pullar modi. Bu ikkinchisi bo'lsa, uchinchisi eng oxirgisi ni hozir ko'rsataman. Hozir 1 minut. Mana uchinchi mod mashina modi. Open door. Eshikni ochamiz. Mana drive haydas. Mana close door. Close door. Endi mana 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 manasi. Bunisi chiroq. Buni endi o'chiramiz. Mana modlarim bilan tanishdik. Endi hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Oyatbek Uz kanali bo'ldi. Hammaga xayr. Obuna bo'lib, like bosishni unutmang.